Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Rahmonov Rustam, mana vaqt bo'ldi. Hamroh bo'lib qurolim bilan. Yaxshi. O'shanda ancha bo'ldi gaplashmaganingizga, bir gaplashaylik. Ishlaringiz, sog'liqlar, kayfiyatlar? Aka, yaxshi, rahmat, Allohga shukr. Rahmat shunchalik bizga kelib, nima qilgani uchun birinchi o'chirda aytmoqchiman akalar, azizlar. Rustam Rahmonov uylandi, tabriklayman. Uzoq umr ko'rsin, sog'lig'i. O'ziga tabriklayman, endi publikani oldi tabriklayman. Shu orada tabriklayman aka. Bizga ham yetkizsin shunday uylar. Xudo xolasa, tezroq uylaning, mana o'sha kutmang. Xudo xolasa, peshanada bo'lsanglar, uylanamiz, patentda aka. Hozirgi kunda qanday bo'lishmisiz? Hozirgi kunda sevganingiz bormi? Svobodniy. Desam bo'ladi. Yo'q, yo'q. Bo'ladimi yo'q? Sevgan qiz yo'q endi. Sevgan qiz bor. Karachina qadagi. Chindilar, bor yo'q, karachi. Karachi aranjaro. Endi bo'ydochilikda shu ham bo'lib turadi. Sog'liqlardan gaplashsak, qanday? Sog'liqlarga xudoga shukr, shu kundan kunga semiryapmiz. Shu valyutaga o'xshaydi. Hammasi joyida ekan. O'zbekistonga borib keldingiz, havolar qanday? Yo'qmi? O'zbekistonga bordik, havoga kelsa havo almashdi. Hozir degan bilinib turibdi. Gripp, iPhone'imiz bor, yamzikamiz teng kasal oldi. No, hozir tuzalyapmiz. Chunki havo almashgandan keyin vodiyda svet o'chib qolarkan, sovuq bo'lar ekan, gaz yo'q ekan. Aytamiz, svet yo'q, gaz yo'q. Bo'lsin ashina. Internetchi. Internet endi vobshe drug. Internet ajoyib. Bizi havoyimiz, bizi kislorodimiz yo'q. No, lekin bu yerda mehmon do'stlik gap yo'q. Oqibat, ittifoq, ovqat, taom, qorin sovardi mana shu yerda seriyozda. Har bir soatda osh ishda. Faqat osh. Faqat osh, ovqat osh, ovqat osh. Surxondaryoga borsangiz faqat go'sht. Go'sht. Lekin u tomonlar yo'ta olmadi, xudo xolasa. Hali, hali ta'lim, hayot, hayot hali hammasi oldi. Endi savollardan bittasi sizni hozirgi kunda mana tushunishimcha iPhone bilan birga kollaboratsiya qilib, bitta joyda ijod qilib, mana studiyalarga keldim. Shu haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz, nima uchun aynan bunaqa g'oya keldi? Aynan Adelni bo'lib chiqish, ijod bilan shug'ullanish, borib birorta joyga ishlash emas, ha, masalan, professiyangiz bo'yicha aynan YouTube bilan shug'ullanish, ishlash. Hozirgi kunda endi polnatsiyani ishda bu YouTube, to'g'rimi? Biz ertalab turamiz, soat 9 dan 9 gacha biz aytsinglar yo ikkita yo bitta videorolik chiqarish kerak. Ha, shu. Hozirgi kunda ish, ish bu. Ish. Ertalab turasizlar, video bilan shug'ullanasizlar. Bitta 10 minutlik videoingiz taxminan necha soat vaqt oladi? Bir kun. Bir kun. 10 minutlik videoni qilishingiz uchun bir kun ssenariy yozasiz, montaj qilasiz, video yuklaysiz. Balki ba'zida 2 kun bo'lib ketadi, 2 kundan keyin bir kunda 2 ta video bo'lib ketadi. Уже 9 ga borgandan keyin uxlash kerak bo'ladi. Shunaqa charchaysiz, ikkita video o'ta qilgan. Hozirgi momentda mana 3 kun ichida biz iPhone bilan ikkita video chiqarish harakat qilyapmiz. Bu realiyat bo'ldi. Juda qiyin, qiyin, no biz harakat qilyapmiz. Men ko'pchilik aytadi, video chiqarish ham qiyin. Men o'tirding, kameraga gapirding. Ab kelib turib, bitta-bitta o'tkazaman ular qilishamanda aka, bu narsa oson emas. No, iPhone bilan kollaboratsiya qilib birga ishlashimizga kelsak, bu iPhone bilan juda ham do'st bo'lib qoldim, yaqin do'st bo'lib qoldim. Avvalan tanishdik. Avval internet do'st edik, qaq internetda yozishib turardik, chunki tug'ilgan kunida tanishganman u bilan, prema efir orqali. Keyin yozishdikda do'stim, shu mehmon bo'lib ketib, Pekinga desam, bu ham o'lib turgan ekan. Keldi, hurmat qilib keldi, kelib, do'st bo'ldi. Unda Uzbon Media borida birgalikda aylandik, o'qildik. Keyin ketdi. Uzbon Media sherik. Nima u? Uzbon Media bu bizni to'y marosimlariga chiqadigan, fotosessiyalar qiladigan, klip oladi, bitta-ikkita kliplar oldi, o'zimni klipim oldi, iPhone 1 bilan o'zimni haligi Conor McGregorga aytayotgan klip olindi. Shu media qilinda to'ylarga chiqish. Sankt-Peterburgda shu narsani, shu sistemani olib borish. Ishladinglarmi? Ishladik. Nechta to'yga chiqdik? 9ta to'yga chiqdik. 9dan 9ta. 9ta. Topshirilgani 6ta. Nimaga 6ta deyapman? 9ta edi, 6tasi topshirildi. Uchtasi hozir podval bo'lib turibdi. Ajralib ketganimizdan hozir shu sababli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu hammasi 9ta to'y bo'ldi. Qirg'izlarnikigina ham, o'zbeklarnikigina ham, tojiklarnikigina ham chiqardik. No, juda yaxshi ketdi. Bizi birinchi sezonga o'sha yosh media bir sezonda 9ta to'y qilishamiz, o'zimiz ham harakat qildik, kliplarik.
Ну, uzoqqa bormadi. Но hozir alohida o'zim ichot qilyapman, shu iPhone chaqirib. Battar bo'lsa undan keyin ikkinchi marta kelganida do'stim, balkim keyin kelganingda qolarsan desam, bu uydagilarni maslahatlashaman dedi. Bordi, maslahatlashdi, keldi. Do'stlik договорini tuzdik, ishlayapti. Battar bo'lishovi yedimi yo'qmi? Yo'q. Battar bo'lishovi. Bu proyekt qilib chiqqanida, bu proyekt 50 mingta promotor ba'zilar uchun yedi deyish mumkin, no men uchun emas. Chunki u show 100 mingdan oshib promotor yeydigan showdi. Meni maqsadim chunki u yerda har bitta seriyasida yo'q degan 3 ming rubldan tepasi sarflangan. Qani sarf qilgan narsangizdan siz qayta prebil olmasangiz, pul deyingi na ветер просто. Bu proyekt neuspeshni hisoblanadi. Да, неуспешный hisoblanadi. 50 mingda maksimum 50 ming dollarni, ну, o'zining obunachilari bor, u narsa to'xtab qolmaydi, no bir kun emas, bir kun chiqadi. Auditoriya o'rganib Hali vaqt emas. Hali vaqt emas. Kirib ko'rdim, bitta sezonda 12 ta qilaman dedim. 7 ta seriyada to'xtab qoldik. U degani 1 dan 05 ga qildi. Qildik, endi hozir to'xtab qo'yganman. Chunki pul ketkazishni xohlamadim o'zim. Tushunarli. Endi men siz aytyapsiz, polnotsenniy ish YouTube. O'sha kritik savol doход YouTube'dan. Qancha pul topasiz, qanchasini yana sarflaysiz YouTube'ga? Endi bunga hech kim aytmaydi qancha pul topishini. Faktini bilaman. Yo'q, qancha sarflaysiz? Bir oyda necha ming pul sarflaysiz YouTube'ga? Rasxodim 100 mingdan oshib. Bir oylik rasxod. Masalan, nima-nimaga? Kvartira, mavtira, o'zi yebichish, kiyinishim, yurish-turishim. Ну, mashina olmayapman, nimagadir hozir olish niyatim ham yo'q. Aviyot sotaman desam, akam sotma dedi. Faqat minib turaver dedi. Men olmoqchiman boshqacha. Endi haliga nima dedi? Bizga balkim qayta ina marka mashinalar yarashib qolar deb maqsadda hozir kapit qilyapman. Ну, hozir 10 narsani olsam, uni benzini ham falon bir tupetda yo'qolib qolsa. Qanaqa mashina sir bo'lsa? Gelik yo'lsam, qayta BMW yoki Audi, shu cho. Men chamasi BMW. Necha oylarda olasiz? Bahorgacha olaman inshaalloh. O'zimga maqsad qo'yganman, shu qishchi mashinam meni yuraman. Keyin pul yig'ib, bahorga bitta yaxshi namarka olmoqchiman. Masalan, eng xohlagan 3 ta Audi. Meni Audi'ning ham qanaqadir markasi bor. Ha, hozir A7 ko'rdim. A7. Necha pul turadi? 500 000, yarim million atrofida. Endi yili ham 2012-2011. BMW Troika, u ham 700 000, 600 000. Eng keyin. BMW Troika? Da. Troika 700 000, 600 000. Yili eskilari bor. BMW Troika'lar, yili eskilari. Ну, состояние нормальное. Gelik endi milliondan baland. Gelik 900 000 ham so'ladi. Ну, 800 000 atrofida. Shu da endi u milloncha pul yig'a olmasam ham kerak, uni yig'arman, o'zi sel qo'yish kerak. Men siz bilan sport o'ynab turgan lozim ishdan keyin yurishni xohlayman. Mana shu narsalarni hozir serda. Yo'q, to'xta. Endi 3 ta markani aytdingiz. 3 ta marka. Bahorni boshi, oxiri, strahovka qilib oxiri deb. Yo'q, boshi. Men strahovka qilmayman, bahorni boshi. Boshida, xudo xohlasa, qachon, davom bunday qilaylik. Qachon qorlar erib, momaqaymoq chiqadi-yu, ashu payt uje balonlarni almashadigan paytda uje u degan mashina chirimaydigan payt degan. Ashunda paytda yangi mashina ochilib chiqasan. Chatki. Siz hozir hammani olga va'da berasiz. Yo'q, Audi? Ha. Yo'q, Geli. Yo'q, ina hozir 3 ta. Ashu yo Audi, yo AMG. Yo BMW. Maqsad o'zim uchun ham bu cel, o'zim uchun ham motivatsiya. Va'da bera olay, erkin so'zligimni tashlamayman. Nu maqsad qo'ydim. Maqsad, cel. Cel. Men haliga bas bir odamlarga o'xshab qo'yib kelmayapti aka, hali million yig'aman deb turib, nu cel bor. Qilaman xudo xohlasa. Bilan prokatitsiya. Yaxshi. Hozirgi kunda Uzbom Hamroqulov Nurolim bilan Rahmon Rustamning o'rtasidagi qatnashuvi qanaqa? Bilmayman, ko'p savol. Efirda chi yozasizlar, o'qaringlar, o'qating. Mana shunaqa. Aytdi. Lichna men aka birinchi o'rinda sizga yozganman, javob qaytarmagan, keyin o'zi yozgan. No, akukalarda, internet akukalaridan, keyin hayotda ham atnashaniyamiz juda ham zo'r. Bir-birimizga konkurentsiyani men hech ko'rmayman, chunki yoshingiz mendan ancha katta, yoshini ham ko'rmayman. YouTube'da konkurentsiya bormi? YouTube'da konkurentsiya hozir meni Ayxon va. Endi u konkurentsiya emas. Motivatsiya. Masalan, men 2 ta video chiqarsam, u chiqarmasa men uni so'kamanda. Tipo, brat, sen chiqara olmading. Oo, fu. U chiqarib qo'yapti menga. Mana bugun u 2 ta video chiqardi. Men chiqara olmadim. Boshimda yong'oq chaqyapti. Вот видишь, видео ролик выложил. А мен чиқара олмадым бүгін. Я лузер.
Şunaka konkurensiya. Aha, tipa sen mende 200 000 obunachi, sende 150 000 obunachi deb bir-birimiz ustimizdan kulish bu katta podla bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu hammasi chiqib ketdi. Endi reklama masalasida. Hozirgi kunda sizni kanalingizga reklama qo'yish bitta video roligingizga necha pul? $100 oshiq. $100 $30 $100 boshlanadi. Endi qarang, vaqti emas necha? Sekund, 5 sekund, 10 sekund, 20, 100 dollar, 1 minut. $100 5 sekund gapirib o'tasiz. $100 5 sekund gapirib o'tasiz. Agar bitta vypusk, 10 minutli vypusk snimat qilishingizchi, aynan prямой reklama. Порядка 50 тысяч, 50 000. 50 000. Lekin reklamadator sizga 50 000 bersa-yu, lekin kerakligicha klient olmasa, undan ham yaxshi. Boshda ham aytaman. Ya'ni nechun yaxshi? Men hech nimani men YouTube'da kallasi emasman, yo'q sen odamlarni kallasi emasman. Ular ssenariy yozib berishadi, xuddi shu ssenariy undan ham zo'rroq qilib men reklamasini chiqarib beraman. Ular aytgandan zo'rroq qilib, chunki podacha bilan. Ya auditoriya agar yaxshi mol bo'lsa, reklamaga muhtoj emas o'zi, yaxshi mol bo'lsa. Auditoriya qanday qabul qiladi? U auditoriya emasida. Men ularni majburlamayman. Hali aytadi-yu, zritel ahmoq emas, tomoshabin ahmoq emas. Tomoshabin bizdan ham aqlli. Ular filtrlab oladi, yaxshi yomonligini. Agar o'xshamadimi, значит, ular однаразовый реклама qiladi. Agar biror narsani reklama qilmoqchi bo'lsa, endi men o'zim shu YouTube'da o'sganim uchun virusni qilish kerak. Bitta emas, 10 ta. Men hozir shu tochni reklama qilmayman. Bitta donali reklama qilmaysiz faqat. Unda bir oylik, shunaqa. 10 ta yo 6 oylik. Endi hisoblab ko'rishimga to'g'ri bo'lsa, agar $3000 oyiga chiqsa, agar video chiqarsangiz $3000. Ну, минимально да. Faqat reklamadan, yana prosmotrdan. Prosmotrdan ham topsanglar. Lekin aka, bu daxotni hech qaysi bloger aytmaydi. Yo'q, to'g'ri. Chunki bu narsa o'ylab turadi-da, bu narsa o'ylab. Qarang, bu приблизительно aytish sababi nimaga? Boshlovchi video blogerlar bu. Masalan, kimdir talanti bor-u, lekin ikkilanib turibdi. Pul topsa bo'ladimi, yo'q. Qanaqadir ma'noda motivatsiya desam bo'ladi. YouTube oldingida emas aka. Masalan, bizni yosh bola 2016 18 ga kirgan paytlarimda, hozir 2 yil o'tdi oradan. Anchalar yosh bo'lganim deb o'ylayman, 2 yil ichida. U paytlarda bitta reklama 200 rubl edi. Endi tipa ya. Hozirda 200 rubl. Hozir u paytlar o'tdi-da. Hali yana bir 5 yildan keyin, 5 yildan bundan ham qimmatli. To'g'ri. Bu 10 barobar qimmatli. Sizga yana bir savolim, siz masalan $100 desa, 20, 5 sekund, 10 sekund. Sizga farqi yo'qmi nimani reklama qilish yoki aynan farqi bormi? Mana qarang, farq masalan, asha reklamadan o'zbek auditoriya pul topadimi? Ikkita yo'l bor-da, yo bankrot bo'lib ketadi, yo pul topadi, yo foyda topadi, yo ziyon topadi. Qanaqa tomonlama? 50-50 bo'lib qolsa men qilmayman. Agar 60-ga 40 bo'lsa qilaman. Masalan, Adin Expert-da ham shuxta shunaqa. Но hozir Adin Expert vaqti o'zgarib ketdi, u boshqa narsa, boshqa mavzuda reklama bo'ladi. Adin Expert'da hozir 60 ga kerak. Agar aql bilan ishlasa, o'zimiz o'zbek lichni o'zim ko'zim bilan ko'rganman, 40 so'm yo 100 so'm solishatdi, 10 ming, 20 ming yechib olishadi. Lichni ishotadi. Endi bu qimorga kiryapti ku baribir. Stavkaga kiryaptida. Endi stavka endi balki qimor bo'lsa, da shunaqa. Endi siz o'z mana bu nima deydi? Pis savolda, endi qimorga boshlayotgan bo'lib qolmayapsizmi o'zingiz? Bu narsaga ko'p savollar bo'ldi. Endi kommentariyada hozir meni yomonlashlar mumkin, balki nima bo'lishi. Bu dunyoda hammamiz begunohga olmaymiz bizda. Hammaning o'zining qilganining gunohi bor. Boyam tez boyimaydi. Bir pastda boyib ketmaydi. Men bu hayotda agar bu narsani reklama qilmasam, kelajagimda orzuimga erisha olmasdim. Mana shu narsaga. Определённый narsalarga erisha olmasdim. Da, balki ba'zilarga u halol bo'lar, balki harom bo'lar, lekin men hozir o'ylamayman, Adin Expert'ni. No. Taklif qilmayman. O'zlari biladi bu narsani. Men qo'yib qo'ydim, ularning o'zini bibiri bor. Xohlasa o'ynaydi, xohlasa o'ynaydi, xohlasa o'ynamaydi. Kak manakada bitta restoranda men ishchiman, u restoranda alkogol bor. Men sotuvchiman. Men sotish ishga olganman. Alkogolni kelgandan keyin olsa men sotaman, olmasa sotmayman, to'g'rimi? No, men ishchiman, ishda oyligimni olyapman. U degan ishchi gunohkor emas, u tepadagilar gunohkor, to'g'rimi? Alkogol sotayotgan u kafening egasi gunohkor. Xuddi shunday bunda men ishchiman, Adin Expert'da, ssilkani qo'yib qo'yganman, xohlasa oladi, xohlasa olmaydi.
предлагать qilib qo'ydim xolos просто. U fikr bo'lsa, bu gunoh deb turib, masalan, chekmay qo'yadi odam, gunoh ekan deb turib chekmay qo'yadi. Bilib turib chekayotganlar ham bor. Endi просто iltimos, mana shu yerda endi obunachilarga. Yo'q, aytib o'ding. Chekish bilan stavkani, gunohini pallalab berishsin. Ya'ni sравнивать qilib berishsin. Hech kim sравнивать qilib bera olmaydi. Har birta gunohda o'zini gunoh определён narsasi bor, biz uni bilmaymiz. Shuning uchun domlani yaxshi kerak yo'q deb o'ylayman. Tushunarli. Endi sizga yana bir savollarim bittasi Iskandar Makedonskiy. Endi Iskandar Makedonskiyga kelsak, buni ko'p qiziq bo'lmaymi? Ha? Şey fikrimi aytmoqchimiz. Ha, yo'q, endi aytib o'taman. Mana yana bir savollarimdan bittasi sizga endi Iskandar Makedonskiy haqida. Sizlar bo'lib o'tadigan o'rtalardagi konflikt o'tib ketgan tugagani 1 yildan. Nima bilan tugagani? I drujba. Hozir do'stmisizlar? Yo'q. Do'stlar emasmiz, tanish beganamiz bir-birimizga. Ну, do'stlik bilan как мирно tugadi, chunki bu narsani kalani urishib-urishaversak u paytdagi psixologiyaga kelsak, ko'tarmadim u paytda, o'sha 6 oy 7 oy oldin, o'sha kanalim ochilgan, yopilgan paytlar, to'g'risi esimda ham yo'q. U payt ko'tara olmadim. Ну, hozirgi mahalliga kelsak ko'tarardim ekan. Endi masalan, u paytda juda yoshlik qilganman. Endi hamma narsa deb, hammani yoshlikda bo'ladi bu narsa. Ну, mana do'stlik bilan tugadi samma glavniy. Но hozirgi momentda u odam menga hech kim, men unga hech kim. U o'zini yo'lida bloger olib ketdi. Men bu yerda o'zim osha bloger edim. Yo'q, endi qarang, siz nimadan o'sha payt qo'rqansiz? Masalan, yosh bloger, masalan, qandaydir katta blogerga nima aka video qilib ответ qilsa, bu yeradi, u video bloger ko'tarilaveradi. U buni ichida o'sha narsa o'ylantirdimi yo boshqa narsa o'ylantirdimi? Nima bo'lgan? Bu narsa tugamaydi deb bo'ldi. Keyin agar men hozir qarshi emasman. Yo, mana qarang, hozir rus YouTube'da Afoniya bilan Sobir hozirgacha janjal qilishadi. YouTube shunisi bilan qiziq. Endi rus YouTube'da. A nima uchun o'zbek YouTube'da hozirgacha Afoniya bilan Sobirovda согласование bor-da, aka? Ha, bir-biriga kelishib demoqchimisiz? Kelishilgan bor. Bu yerda bizi o'zbeklar ota-onani ham bizda shu narsa bor, oilani qo'shmasa, normalni piar qilsa bo'ladi. Oila kirdimi uje, oila qo'shildimi, u yerda pul, obro' e'tibor o'ynalmaydi-da. Shu narsa bo'lganda bu yerda, u paytda ham, agar hozirda ham. Keyin mana shu narsa qo'shilgandan keyin darsh xohlamadim. Men odam bilan tortishdi. Seni shu nima dedi? So'kib qo'ydim, bir nima dedi. Nima deb, bir nima deb so'kib qo'ydim-da uni. Mahluq deb qo'ygandim. Shu mahluq deganim uchun uzr so'rab bitta video qildim. Но u menga shuna narsa qilganki, psixologicheski davit qilgan. Psixologiyaga miyamga kirganda, как u взрослый ham politsiyaski ishlaganmi tipa. Но hozirgi momentda kira olmaydi. Hozirgi momentda xo'ch to'ychini pulini yegansan dedim, xo'ch Makkani, Ka'bani pulini, masjid pulini yegansan dedim. Proof dokazatelstvosi bo'lsa ochsin. Shunday ochsin. Roziman. No men haligacha takrorlayman, balkim sizda ham bo'lsa kerak. Spisk ko'rsatadigan ahmoq emasman. Chunki Alloh taolodan oldim, men spiskman, peshanaman ochadi, bunchasi ekan. No ko'rsatadigan ahmoq emasman. No agar qo'lida qog'oz bo'lsa, parvansa ko'rsatsin. Hozir ham men zamin. Ijodga qanaqa qaraysiz hozirgi? Hozir aynan litsenzurnida misol, bemalol video qiladi. Men ko'rmayman. Oxirgi videosini qaysi videosini ko'rdim? Islomiy mana, lekin ko'rmagan videosi bo'ldi. Uni Islombekinikini ko'rdim. Uzabzor haqida bo'ldi-yu videosi. Boshqa Islombek Murodov boshqa mavzuda olib ketdi. Hammamiz Uzabzorni poddashga kelsak, Islombek Murodov boshqacha. Tangani ikki tarafi bo'ladi, ikkinchi tarafida. Shuni ko'rdim. Ну, Iskandarni ko'rganim yo'q. Bu anchadan beri ko'rganim yo'q. Endi qarang, Uzabzor haqida gapirasak, endi bu mavzuni tushunarli, o'ylaymanki, yurtdoshlarimiz tushundi hammasini. Uzabzor haqida gapirasak, kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Birinchi aytib tanishtirib o'ting, kim Uzabzor? Uzabzor avtobloger. Muhammad aka,
İkitesin. İkitesin. Pasportu da başka. O benim Muhammed dedi. Tanıştırdığım için Muhammed'e geldim. Benim partnerim. Böyle işlerdik. Kanada partner. İnternet partner. Şu reklamı boyunca. Biznes partner. Biznes partner. Bitti reklamını. Reklamı intelligansız. İki öyle kılasını. Ben veremem o reklamı. Reklama datilsiz. Reklama datil benim bu. Şu partnerim şu yakında kina halim şu kaldı. Bu narsa yolg olmaz, bu narsa fakt, bu narsa dalil, bu narsa bo'lyapti O'zbekistonda. Politikasini biz tushunmaymiz. Uyushtirilganligini men bilaman, chunki u bolani men yaxshi taniyman. Xo'sh, ba'zi bir blogida u bolani yomonlasa-da, bu yerda ozgina nohaqlik ketayotganligini men bilaman. Как человек bilganligim uchun. Men xudo xolasa ko'rmaganday bo'lib ketadi degan umiddaman. Men telefonlashaman, aka, balki to'xtatarsiz bu ishni, kelarsiz Rossiya basiga. Yegishtirayım bu işte desem, uşa nariyada uşa zayarlayını nakatatik koyuptu. Yani video isteyen gördüler. Afsus hem de takansa bormasa bormaydı. Bunun takansa kuraşı kere. Ne de böyle, ahır geçip boradın mı? Ahır geçip, hazır 50 geldi ya. Ne mi ki? Ahır geçip borsayam. Yo, ahır geçip bormasa ne mi kereydi şu narsdan çıkarıyor? Toşke, uşa boradın, boradın cevap kalmadı de böyle. No, Toşken'den nazar bop olsa, bu narsa katta bo'ldi. Yo, o'ylaymanki mana hozir hamma video blogerlar chiqardi. Biz harakat qilamiz. Ozodlik radiosi ham chiqardi. BBC chiqarish kerak. Masalan, Kunuz yo boshlasin. Ashlar yo Kunuz yozmasa kerak. Daryo ham yozmaydi. Nimaga? Ular pul yozadi. Ular bloger haqida bilmayman aka, qachonki hayp bo'lib ketadi-yu mana sasib bijib hayp bo'lib ketadi-yu shundagina yozishadi. Faqa yozishadi. No, ozodlikka malayiz, rahmat katta. Endi siz o'zingiz ishonch bilmaysiz, ular pul yozadi. Shu paygacha yozishmagan aka. To'ychini yozganmi daryo? Kunuzni yozgan, kunuzni yozganmi daryo? Endi ular poyatda unaqa popular emas edi. Normal to'ychi popular edi. Ma, prosto Momo'ni keyin yozishdi. Vobshe fakt Momo ham yo'q edi. Keyinchicha hype bo'lib ketdi, keyin Momo'ni yozishdi. Hype deganda siz nima tushunasiz? Hype deganda shu butun internet shu haqida mavzu bo'lgan. I prosmotr bütün halk şu miyasta oşa mavzu bulsa. Hype o mavzuyla çıkarış için ne kadar gerek? Trend ya karış gerek. Trend. Her bir video rolikler. Kendi mi yiyor? Yo yo yo. Yaptı mız? Bu mesela hozi yetkonla mavzu uzab zor mavzusu böyle yaptı. Hama video bloggerlar şu mavzuyla çıkarı yaptı. Şunla prosmotrla götürle yaptı. Uzab zor da ne mi yiyor? Yaratış. Hype'di. Hype'di yaratıştı. Uzab zor yaratmadı. Yo bu uzab zor değil mi? Kaçta siz mavzu özünüz hype o temalı, hype o mavzuyla yaratışı. Yaratışta bana sizge hazır bir de sırrını açalımız. Yaratış bu Momo bu yerdeki. Uzbom, Uzbom TV kanalında Momo hype o bir temalı yaratış bu yerdeki. İskender Makedonski'ye hype o bir temalı yaratış bu yerdeki. Ne mi gibi? Makkani yomonladi deb turib bitta videosini ko'rdik. iPhone'ga qarab tashab qoldi. Men ko'rdim i o'ylanib chiqib bir haftadan keyin video chiqardim aka. Bir haftadan keyin video chiqarsam butun din kanallar boshladi buni. I vot hype. Vot hype hamma ko'rishni boshladi bu narsani. Hamma yomon ko'ra boshladi i уже интересоваться начал. Momo'ga kelsak, Momo как шоу. Momo'da bütün rus blogerlar show qildi. Men obunachi yozib qoldim Momo haqida bitta kommentariy. Bitta kommentariy Momo haqida chiqaring, tushuntirib bering dedi. Keyin men oldim bu mavzuda. Show qildim bitta i Momo haqida video chiqardim. Odamlar ko'rdi. I Ayubxon chiqardi. Big vlog chiqardi. I bak hammada 100 mingtadan prosmotr. Hammasi 100 mingtadan. Keyin serialda chiqdi, keyin Kunuzda chiqdi, keyin Daryo o'z yozdi. Вот и Momo стал, aka. Bu hayp. Mana hayp. Siz demak O'zbek YouTube'da Nikolay Sokol. Daniel. Nikolay Sokol ko'rdingiz ko'ra? Da. Taqlid qilasiz bunga yo'q? Ozmas qilaman. Ozmas emas, normal ish qilaman. Yo, da. Shuncha deb O'zbek YouTube'da siz Nikolay Sokol. Yo, hamroq qilib murod. Da. Hamroq qilib sizlarni hamroq qilaman. Ne, qisa bo'ladi, ya, aka. Ko'p kommentariyalar o'qiganman. Nimaga Murodim o'zini unchalik yaxshi ko'radi ekan? Endi bir odam o'zini hurmat qilish kerak, o'zini sevish kerak. Agar o'zini sevib, o'zini hurmat qila olmagan bo'lsa, boshqa birodar hurmat qilib yosa olmaydi. Yana bitta mavzu. Sochi haqida. Hozir mana yaxshi Sochi. Tashadim, aka. Yo, Sochi hozir yaxshi-da, misol o'sha paytlar
Geyski saç. Yok. Juda ko'p taqiq tanqid bo'lganligi uchun o'ptashasizmi? Yo'q. Короче, bu soch aka o'sishi menda orqaga bo'lib turib, chorni rezinka taqmoqchi edim. Orqa soch bunday bo'lardi, rezinka taqmoqchi edim. Sabab? Короче, shu yili studiya ochyapman-ku. Nima uchun? Studiya ochdim. Muzika o'stirdim. Trek olib chiqmoqchi edim. Men blogger sferadan sizga ham aytganman paytda, aka, musiqaga o'tib ketaman men. Shu musiqa yo'nalishida bitali bo'lib chiqaraman. Шо альбомда клипта как Lil Pump, Tekasha, европейский дур, русча стиле, да, кер мог чи дур. Узбекча стиле, да. Шо Европа на кошек ларына, узбекча стиле, да, кер мог чи дур. И шунда я внешность хотеш на обожжен махлоду. Итоги? Итоги бо мать. А не можешь чекаба аудитория гайта, чундру мать шунарца? Пусть будет секретом. Мен айтмадым, чунки бізгілар унарцаны қабул кімейді кен. Вообще қабыл көмейдеген, чөнкі сашны өстіріп, өзімен қиыланып кеттім. Шүті қиын әрсеге. Тезір ол өстсай ол білен, қалай резинкені тақы басам, шүті бағдайты болмасын деймен. Но өзім қардан ол деп шүп болар ады, ген сүйкеймен. Но өз ойгенден кей, резинкені таққанызден кей, білінмейді. Но апсус болмады. Дірені кім оқшыдым сашым. Әлі өрілады, бітті. Ну, альбом чекарама, куда хохраса, шо студия очился, бетарита мусикала чекарама. Студия шо квартира же была? Бу квартира копилик яланды, договор бойче. Нечи дни? Пустой, варили хозан договор бар, хо варилдаки яна договор бар, чозырса бола рады, пустой горит трансюз, хам его нозом искали, даже ванна туалет, бу лохо каза. Янги домла, узак бола, куда хохраса. Tepamizda kuchimchilar uchun yurguncha tinchlik bo'ladi, tinchlik bo'lib tursa. Xo'sh, o'zbek YouTube'iga yana qanaqangi proyektlar yetmayapti hozir, hozirgi kunda. Sizning qarashingiz bo'yicha o'zbek YouTube'ga cover yetishmayapti. Haligi качественный cover и pranklar desa u narsalar bo'lib ketdi. Telekanal kirib oldi-da. Телеканал кировали, пузды ютубты. Серьезно. Бекер кировали. Бізге қиын бөлді. Бізге қиын бөлді. Но телеканал кирип тұрып, олар качественный видеосы білен пузды, да? Болмаса, мәселен... Бұнарса кирип келіш керек еді. Бұнарса кирип келіш керек еді. Лекен русларды, қазы телеканалды көршімейді, да? Русларды. Телеканалды, телеканалды дейділер тұра олады. А бізгілерді, Өзбекистанда интернет рожыланмағаны сәбәплей, телевизірге көп өргенің қарышкен. А телевизірді видеосын ем, бізді серьезный қабыл қарышады. Чүнкі бізгілер качественный видеоролик чықарышды, харакат көмейді. А качественный видеоролик чықарсек, оды одамларды серьезный қабыл қыла олмейді. Бізді, зрителлер. Оды одамларды, оды ёш боларды серьезный қабыл қыла олмейді. Мені Брайан Мапс 2001-2002 болады. Фильм олады, скетч, 4 миллион табат пеші его. Серьезный қабыл қырады. Халеге болы, 2 ортағы болы, 3-тасы Брайан Мапсын. Телеканалдан көп пұл табады, әке ашы болы. Анча мүнче Өзбекистан телеканалдан көп пұл табады, YouTube-те тұрып. Ну, ашы болан серьезный қабыл қырады. Бізді, мән енді, енді мәне жидей қараш болы. Шында ем кәм. Хамын құлып мұр олым, ичәді мұ? Yo, çekmiyorum. Kızı yoradı mı? Hehehehe. Üçlendi mi? Endaki anlatura taşınıyoruz da. Yo, bunlar sana yani şahsi sorular. Kızı yoradı mı? Ayol mu? Prosto. Bu kanal. Bir yol sözü o. Yok, yok, yok. Kızı yoradı mı? Tanıp alışadı. Şu ne deyiz? Tanıp alışadı. Hehehehe. Sevgen kızım var. Endi bunlar sana yoradı mı? Olmaydı. Elbette günah kızına. Әдің экспертті нәң баттарыз ма? Шөйінші, сабыр әке бұй ағы. Шөйінші, әлі. Әке, сауылларды бері бөлім? Әке, рахмат кейгеніз үшін. Құстан рахманық білен, біз атына шейінеміз. Чөткі, шөйін, яма ойлам елә. YouTube аудиториясы кеп өзіңізді гәпләріз бөлсе, чиздегі гәплер бейм ол бәрі. Ичімдегі гәплерім сөке ормейлә бізі, ұра ормейлә. Хабызам оди одамыз. Қолап қуатлейлә, Рустан Рахмановты, мені, башқа яш блогерлерді. Кеген көз білән көріп бақалейлә, құлау біләнмәз. Чүнкі микрофонлар яқшыда қазы, көз не то. Шу көз білән көріп бақалейлә каналларды құрмат қыла башлейлә. Рахмат,
Yaxşı, öləmək intervyu böldü. Çatka bilən ki, gün çağlıq da olası, intervyu janrını kucaydıramız. Sizin biznesləriniz gəldi. Rustam Rahmonovnu, ailəni məsələ olan ailəni Rahmonov. Ailəsiniz, bu olası, prilajeynələri çıxıb etib bilin, biletlərdə biz Dubaylar gücəyli. Ha, bloggerlərdə biletlər boyunca sponsorluq bilədi, yox, Rahmonov, ailəsiniz boyunca. Sıda olası. Şu Ruslarda var aka. Şu aviasiz bo'lmaydi. Shu narsalarga. Ha, kimdan uchyapsan desa Rahmon aviasiz deb qarasam. Ulaman keyin Ruslarga yo'qdi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar ham ishlaringizga omad. Endi keyingi intervyularga iPhone chaqiramiz. Xudo xolasa. Keyin boshqalarni bilmayman-ku, ammo bular qanaqangidir. Agar savollaringiz bo'lsa, boshqa kimni chaqirish kerak? Qanaqangi video blogerni kommentariyaga yozasizlar. Qanaqangi savollar tashlab ketdim, ularni ham yozishingiz mumkin. O'ylayman, ularni gaplashib bo'ldik. Da, hamma bu hamma narsa. Mening asosim nima edi? Pul shu qiz. Eng kerakli narsa. Ha, chiqdi. Xayr do'stlar. Hammaga omad, sog' bo'ling.